Huawei tayyorligi va Amerikaning kuchi. Abdori Asiya Uyg'ur. Amerika bilan Xitoy arsidagi savdo urushining darajasi eshib, pan texnika urushiga yetgan bugungi kunda Xitoyning yuqori pan texnik sohasidagi boshlamchi korxonalardan biri bo'lgan Huawei shirkati dunyo miqyosida cheklanish xavfiga duch keldi. Internet uchur vositalarini bir qancha kundan buyon Huawei shirkatining qurg'uvchisi Ren Zhengfei'ning inkas bildirib, Amerikaning Huawei'ni cheklashidan qo'rqmaydiganligini, bu ishqa to'liq tayyorligi borligini e'lon qilgandan keyinki har xil analizlar qoplagan edi. Ren Zhengfei'ning butun dunyo Huawei'dan umid qolmadi degan qarashqa kelgandan keyin tuyuqsiz bundoq bir inkasni o'ttirib qo'yishi xalqaroda qaytadan kuchlik g'ulg'ul qo'zg'adi. Demisimo, Ren Zhengfei'ning tayyorligi borligi haqidagi so'zlari kishilarga Huawei shirkatining hozirgi amliy kuchini bo'sh chaqlashga bo'lmaydiganligidek bir uchurni dunyoga bergan edi. Bizga ma'lum bo'lganidek, Huawei shirkati vatandagi xalqimizning umumiy yuzlik nazorat ostiga elinishi va lagerlarga qamalishida nihoyat chong rol o'ynagan bir shirkat bo'lib, mundaqcha aytganda, Huawei shirkati Xitoy hukumatining cho'maqchisi hamda Xitoy hukumatining Uyg'ur xalqi ustidagi irqiy qirg'inchilikning jinoyat shoykisi edi. O'tgan bir qancha kun ichida Google shirkati Huawei bilan bo'lgan barliq savdo aloqasini uzganligini e'lon qilgandan keyin Amerikada arq-arqidan nurg'un uchur texnik shirkatlari Xitoyga o'zak, ya'ni shimpiyor ta'minlashni to'xtatdi. Mana bugun Angliyadagi ARM shirkati mo Huawei bilan bo'lgan aloqasini uzganligini e'lon qildi. Ren Zhengfei'ning Amerikaga qaytirgan inkasidan keyin Huawei'ning bir xizmatchisi xalqaro jamoatchilikka Huawei'ning uzak plastinka, ya'ni shimpiyor yasash iqtidorining yo'qligini, agar chat el shirkatlari Huawei'ga uzak plastinka qatorliq zarur detallarni ta'minlamaganda Huawei'ning 99% halok bo'ladiganligi haqida uchur berib, Ren Zhengfei'ni mat qildi. Kuzatkichilarning bu haqdagi munozaralari qarsaq, Ren Zhengfei'ning aslida quruq shahar helisi, ya'ni 30 tadbir ichidagi bir tadbir bo'lib, dushmanga taqobil turish iqtidori bo'lmagan ahvolda dushmanga hayvi bilan xato ta'sir berib, yengish usulini ko'rsatdi. Ne ishlatib Amerikani qo'rqitmoqchi va bu qiyin o'tkaldan o'tibilishni maqsad qilgan bo'lishi mumkin degan qarashlarning asosliq salmoqni egilganligini ko'rib ola olamiz. Amerika Xitoy arsidagi savdo urushining yuqori darajaga ko'tarilishi va Xitoyning butkul dunyo miqyosiga kengaymichilik qilish, Xitoy ideologiyasini tarqitish, davlatlarning egalik huquqiga qiltoq qurib tajovuz qilish, Huawei'dek yuqori pan texnik shirkatlari orqali diktator hokimiyatlarning o'z xalqlarini bostirish va nazoratga ilish qilmishlarga yordam qilishdek jinoyatlarning oshkorlanishiga ergishib, nurg'un davlatlarda Xitoyga nisbatan ehtiyot qilish, mudofaa ko'rish, Huawei mahsulotlarini cheklashdek hodisalarning maydonga kelishiga turtki bo'ldi. Növbette bu ahvallar teximi keskinleşiş dərcisi kötürülüvatqan bulup, Amerikanın Huawei'ni çekilişi texi işlanın başlanışı hesablandı. Dünyadaki barlıq yadroluq texnikalar Amerikanın kontrolüqqada ikkalligi hər küzmü çaq-çaq emez. Hazırqı zaman sanayet işləp çıqırışı pən texnikadan ayrılalmaydı. Navada Amerika bu yadroluq texnikini
үзіп қойғанында Қытайның нұрғын сахәлірі палач халет күшіп келіші. Қытайға нисбеттен мұ оғырлық қылып дүнияғы қожы болыш арзусы Қытай күші болып келей верші мүмкін. Қытайның нөветті дүнияғы беріватқан ұшчөрі башқы дөләтләнің бейхәтәрлікеге тәхтіт еліп келіш болып, башқыланың дөләт бейхәтәрлікеге тәхтіт еліп келіш хәуіпі сәвәпліклі Қытайның кейінке қадамлары зор тосалғы ұшчөрші мүмкін. Бұ ерді мұндақ нәрсін тәкітлігім келді. Америка Қытай соды ұршыда Трамп өкіметінің Қытайғы қаттық қол муамылады болышыны Демократлар партиясы білен Жүмхуриетчілер партиясы орта қолыған болып, бір-біріге анчы достаны болмыған бұ ікі партияның ортақ дүшмен алдыда іштіпақлышып, дүшменге ортақ тақабыл тұрши, әқиқаттамы біздің әхвалымыз білен Рошен селіштұрым болалайды. Мен бұ қытымлық Америка Қытай соды ұршыдың Америкалықланың вәттән сөйгісінің еш кімнің кедің қылышмайдығалықыны. Ортақ дүшмен алдыда бір сәпті тұралайдыған, бір қыл рухның, дәл ұланың вәтінігі болған әқиқи сөйгісідің кәлгәлікіні чоң құр ес қылдым. Түгеді. 2019 жыл 24 май.